Alisher aka, assalomu alaykum, o'k, yaxshimisiz? Charchayapsizmi? Salom, Moskvadan Guli konsertingizni kutamiz, Xudo xolisi. Turkmanistondan salom, qandaysiz? Yaxshimi? Samaraga qachon? Samaraga 25 yil, 26. 26 Samaradan Xudo xolisi. O'zbekistonda konsert qachon? O'zbekistonda Xudo xolisi shu kuz oylariga mo'ljallayapmiz. Alaykum assalom, zo'r ekan. Omon bo'ling, akajon, omon bo'lsin. Pitserga qachon kelasizlar? Rossiyaga qachon? Jonli ijro etib bering. Salom Rossiyadan, Koreyaga ham kelinglar. Xudo xolisi hamma yoqqa bitib, sekin-sekin boramiz. Moskvada 24 mart. Qozog'istondan salom. Okay, shohiga salomlar. Rahmat kattakon. Turkmanistondan salom. Shoh Murat, ijodingizga omad. Rahmat. Rizanga kelinglar. Panda haqida qo'shiq aytinglar. Panda haqida qo'shiq aytamiz. Kangzila Usmonova, go'zal. Rahmat. Спасибо. Kutamiz. Krasavchik. Shimkent. Xudo xolisi Shimkentga ham boramiz. Samaraga qachon? 25. Albatta, Xudo xolisi 24-da ko'rishamiz Moskvada. Moskvadagilar bilan. Bu yil ham iyulda Namangan kelasizlarmi? Xudo xolisi bahor oylari, mart, may oylarida Xudo xolisi vodiy taraflarga gastrol safarlarni uyushtiramiz. May oylarida Xudo xolisi borsak kerak. Astanadan salom, Gulbahordan Moskvadan privet. Salom, o'ka qalaysiz? Sizlarga ham kelinglar Xudo xolisi Qo'qondan salom. Kirgizdagi job berib beribsiz. Qachon kelasan Moskvaga? Moskvaga Xudo xolisi 23-da Moskvada bo'lsa kerak. Samarada mehmon chaqirsa kelasizlarmi? Albatta, Xudo xolisi vaqtimiz bo'lsa, vazmoyimiz bo'lsa, albatta boramiz. Mashinangizga ham salom aytaman. Salom aytaman, mashinamiz aynan qachon kelmoqchisizlar ukam? Qandaysan? Surxondaryoga kelinglar. Zoqtirmadim. Ozgina ozdim, ozgina rest ishamiz deb o'ylaydi, chunki temir ketib qoldik. Omad. Okay, Shahloga salom aytoring. Shahlo, salom. Melisa Mirik. Xudo xolisi vazmoniz bo'lsa, albatta rasmga tushamiz, albatta sovg'alaringizni olamiz. Salom, siz bildingiz ekan, nima qattiq yaxshi bo'lasiz. Bu dunyoda albatta hamma bilan albatta o'zini noylar zolarni ovozim qanaqa ekan? Ovozim Barsa nima bo'ldi kecha? Barsa nima bo'lardi mana shunaqada? Barsani o'yini kuchli emas, Barsani sudyasi kuchli bo'ldi o'sha kuni. To'g'risini aytsam, qattasi zavo Jamshidga, qattaman hozir, xatda instrumentalni deyman, Shahristanskiy deyman, jonim. Ne o'zbek taklif qilmoqchimidingiz? Andijondan salom, salom Moskvadan. Спойте что-нибудь, пожалуйста. Что именно? Farg'onaga salom. Salom, ko'p harakat qilibsizda kam o'zib qolsan-ku. Endi nima qilasan? Qayna shunaqa o'zib qolsam-da endi. Barsa loqu.
Bilamiz barchamiz. Nimaga qiziqasiz? Aka qalay istomat sizga bitta eng yaxshi ko'rgan lezzet bering. Kim bilan moshinada shoh? Hech kim bilan bitta o'zim o'tirmayman, mana sumkam bilan. Salomatga qarab shimkin, salom Moskvadan, Istanbuldan salom. Mana endi yopilti jonlidan bo'lsin. Mana endi yig'lasini ketgan pelar. Men senga eslatardim. Ichimdagi hamma narsa seni menga eslatardi. Shunchalar osonmidi? Chiroylisiz kostyumlarga rahmat. Конечно, Реал, ой. Я не знаю, команда больше, чем Реал нам больше. Салам Новосибирдан, мощный справедливый. Справедливый? Я не справедливый. Док, левиру. Она была у вас. Опять директор, а им кто хочет, если не тебе, то у вас. Qo'shni ishingiz bilan xudo qolish ishingiz bo'lib qo'ying. Hozir bo'lib qo'yamiz ekan. Endi nima dori chekkanmisan? Yo'q, dori chekmayman. Kimisi zo'r Ronaldo. Конечно, Ronaldo zo'r. Moskvadan salom. Salom. Qozog'istondan. Qo'yib qo'ydim. Rahmat. Koreyadagilar kutomdagi. Rahmat, rahmat hammaga. Salom Dubaydan, Shanghaydan salom, Pekindan salom. Hammaga salom, manangali. Sayrandan salom. Jallama. Xorazmlik nereden siz Xorazm? Koreyadan salom. Odijot qomat, keyingi tarona qachon? Konsert qachon Moskvada? 24-mart. 24-mart konsert Moskvada afishalarni qo'yganmiz. Bemalol telefon qilib biletlar sotib olishingiz mumkin. Butan salom, assalomu alaykum. YouTube Moskvada kutamiz. Xudo xolisa Turkiyadan salom, sog' bo'ling. Yezda plus сколько вам лет? 20. Hazırlaştım. 26. Kokondan salom, Moskvada qayerda konsert aytib oling. Pekindan salom. Moskvani qatta bo'lishi o'sha aytganimdek boyi profilimda rasmlari bor. O'sha rasmlardan bemalol anaqa informatsiyani olishingiz mumkin. 26-mart Samaraga kelyapsizmi? Ha, 26-mart Samaraga kelyapmiz. Xudo xolasa. Metro Moskvadan salom. Monchi. Oyga javob bermaysan. Kasavchik. Rahmat. Bilet narxi qancha? Bilmayman biletlar narxi qancha. Biletlar narxini biz qo'yamiz. Vladivostokka xudo xolasa boramiz. Yana bilet necha pul deyishyapti? Biletlar narxini to'g'risini aytsam, bizlarni xabarimiz yo'q. Salom Turkiyadan salom, privet. Privet, aka, bo'ling. Sizni juda yaxshi ko'raman. Salom aka. Thank you.
Tabriklaymiz tug'ilgan kunlaringiz bilan. Alloh o'zingizni qo'llab-quvvatlasin.